Hammalarga assalomu alaykum, do'stlar. Hammalarga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan man Dark va Edit Ibza bilan bugun collab. Topinglarchi. Hech kim bilan? Sizlarga 5 sekund topishinglarga. 1 2 3 4 5. Topolmagan bo'lsanglar, biza bilan collabda Edit. Darkin UZB. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan men Darkin UZB. Rost akasimda da yeti paravoy, do'stlar. Men nickimni almashtirganman. Mana shuda. Do'stlar, oldin safarda boshlana olmadik. Do'stlar, Hovanetda magazincham bor. O'sha Do'stlar, meni YouTube kanalimga ban berib yubordi. Yomon bo'pti-da. Ban beryordi. Nechta strike berdi? Strike. Kamida 2 yilga. Nech strike? Men unaqa U narsani предупреждение degani. aytyapman, 2 yilga. A, предупреждение deyapman, bandan oldin. Mana, do'stlar, man bunaqa joyi Men ochuvdim. bilmayman uni gap, to'g'ri gapir, o'zbekcha gapir, ruscha gapirma. Voy, kallangga qo'yag'im. Ham do'stlar. Do'stlar, kim bo'lsa strike degan oy, inasini emsin. Yangi kreslo qo'yish kerak endi. Любой. Похуй. Mana shunda turarsiz. Mana shu, do'stlar. Do'stlar, kelinglar, har xil kompyuterlar, qurollar sotyapmiz. Do'stlar, Va energetiklar ham sotyapmiz. Do'stlar, секрет menyu deysizlar, promokodlar bor. Do'stlar, promokodimiz "Men sizga obunaman" degan promokod va YT Paraboy bilan menga obuna bo'lgan bo'lsanglar, ko'rsatsanglar, keyin sizlarga mana bu qurolni sotamiz. Mana bu uchta qurolni. Do'stlar, mana bu avtomatlarga обращать внимание qilmanglar. Bizada telefonlar bor, Redmi bor. Mana bu shulkerlarda mana ko'rasizlar. Flash, Mojito, Gorilla. Ikkitasi. Ikkitasi nima? Mana bumi? Bu noutbuk. Do'stlar, mana bu noutbuk, если что. Do'stlar, mana pasportim. Mana pasport. Askarov Darking. 2014-yil avgust 9. Erkinov Anvar. Do'stlar, если что, bu rost akasim emas, pasportim boshqacha bor menda. Do'stlar, faqat hech kimga aytmanglar, iltimos. Mana mayda yetti paravoy bilan o'zimiz qildik. Lik. Xo'sh, do'stlar, ana yerda militsiyalar. Do'stlar, ana yerda militsiyachilar bor ekan. Do'kon tez yopish kerak. Ey, to'xtalaring. Voy, voy, блядь, do'stlar, qoching. Qochamiz. Qochinglar. Voy, do'stlar, bizni ushlab olishdi. To'xta joyingda yoki kallangga qo'yma, keyin uxlab yotasan. Yoror, to'xta joyingda. Bo'ldi, bo'ldi, ketaman siz bilan. Ha. Hop, hozir olib chiqaman pasportimni. Sandiqingizni ko'rsatingchi. Lekin bizga жалобаlar keldi, xuddi sizlar qurollarni sotayotganinglarni. Bu to'g'ri gapmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Militsiyachi, biza hech nimani sotmaymiz. Unaqa biza uni unaqani осуждать qilamiz. Unaqa narsalarga yaqinlashmaymiz. Shunaqami, YT Paraboy? Balada. Qani och. Ko'rsatlaringchi. Mana. Man bu nima ekan? Ye, man bu-chi? Ye, man bu pistoletmi? Sizlarni arest qilamiz. Birinchi pasportni ko'ringlar. Do'stlar, aytdimmi? Aytdimmi? Nimada kerak bo'ladi mana bu pasport. Nima? Yo'q, hozir birinchisiga ko'rsatib olay. Birinchi ko'rsat. Ber bu yoqqa. Ber bu yoqqa. Askarov Darking 2014-yil 9 avgust. Erkinov Anvar. Xo'sh, kim bu? Adam mani. Mening adam. Bir min Erkinova Aziza kim? Mani onam. Mayli, keyin aytamiz ularga. Hozir. Yur, o'vani yuragiga. Bitta не то qilgin, ishongin, mana shu palkani bitta joyinda tiqib qo'yaman. Tushundingmi? Hop. Do'stlar, hozir pasportimni qo'yib olay. Hop, bo'l tez-tez. Do'stlar, qaranglar, nima olaman hozir. Hop, bo'l tez-tez. Do'stlar, 1 2 3. Nima qilyapsan shu yerda? Ayosh, nima, просто pasportimni qo'yayotgandim, bo'ldi. Do'stlar. Yur tez-tez. Do'stlar. Inventarga bekitamiz. Do'stlar. Tez-tez yur. Hop. Do'stlar, ketdik tez-tez. Qochsam, ishoninglar, anitda snayperlar bor. Bitta otadi, pesh deraza bo'ladi kallam. Deraza bo'ladi. Yetib keldik. Kir tez-tez u yoqqa. Hop. Hech kim hech nimani ko'rmadi. Kir tez-tez mana bu kamera xonaga. Hop. Ay. Kir tez-tez. Hozir yopaman. Qaramay tur. Hop. Bo'ldi, qaraver. Hop. Anita kimga? Anaqa boy aka degan odam shu yerda o'tiruvdi. Boy aka nima to'polon qildilar? Yuribdi-da, bankomat ko'rib qolibdi-da. O'shanda anaqa vaynaga borasanmi desa, yo'q dedi. Keyin mana shu yerga boshiga bitta soldi, keyin mana shu yerda o'tirgandi. Qochib ketdi hozir. Haligacha topolmadik. Hop. Mana shu yerda o'tiraman. Necha kun o'tiraman shu yerda? Bir hafta. Bir hafta. 2 kun o'tirasan. Qanaqa? 5 yil. Hop, hop. Do'stlar, to'g'ri, ana ikkalovi jinniroqga shunchaki 2 kun, bir haftaga bitta xotinnimi, kimnidir urib yubordingmi? Lekin qurollarni sotishga 5 yil beriladi-ku, do'stlar, to'g'rimi? Yeti paravoy? To'g'ri. Nima pichillayapsan, ey? Hop, hech nima, hech nima. Do'stlar, biz plan побега qilishimiz kerak. Shunchaki menda faqat do'stlar, kechasi biz ularni o'ldirib, bu yerdan qochib ketamiz. Nima pichillayapsan, ey? Yo'q, hech nima, hech nima. Do'stlar, menda ko'rasizlar nima bor. Ko'rdinglar? Do'stlar, menga kerak bo'ladi hozir. Boy ekan sandig'i. Boy ekan sandig'ida hech nima yo'q. Do'stlar, sizlar yetmayapti qo'lim. Anaqa, ha, nima edi, ozgina aylanay qamoqxonada, o'vanitdi hovlida. Maylimi? Hozir qaramay tur. Ha, hop. Bella qaror. Voy, rahmat, rahmat. Do'stlar, hozir olamiz. Nima edi qo'lingda? Ay, yo'q, nima, hech nima. Do'stlar, nima ko'radi? Qo'lingda. Og'zingni yop, og'zingni yop. Siz ham yoping. Hozir boshingga solaman. Ey, охрана. Og'zingizni yoping. Hozir mana shu palkangizni ko'tingizga tiqib qo'yaman. Hech kim gapirmasin. Hech kim eshitmadimi? Yo'q, hech kim eshitmadi. Kiyimlarni beraylik. Hozir yechib olay. O'shanda ko'tingni qisib, xuddi kuchukdek ugolda ko'tingni qisib o'tirasan, tushundingmi? Hop, hop, hop. Unda bitta nito gapirgan, ishon, mana shu bilan yoki mana bu bilan Yoki mana bu bilan kallang deraza bo'ladi. Mana bu kiyimingni ber. Hop, mana. Mana oling. Bo'ldi, ko'tingni qisib xuddi kuchuvchadek. Bo'ldi. Do'stlar, bolalar, ha, охранник. Anaqada nimada, o anetda yana bittasini ko'rib qoldim-da, o'shani usha oling. Hop, boravur. Hop, men ketdim. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Do'stlar, biz охранник bo'lib, biz tyuragadan qochdik. Do'stlar, qochamiz tezroq. Yoki, do'stlar, sizlar o'ldirishga, do'stlar, o'ldirish kerak. Mayli, sizlarning gapinglar. Endi kallasini deraza qilamiz. Tushunmadim. Nima bu? Nima o'tyapti? Og'zingni yop. Ma. Tushunmadim. Ma. Kim otyapti? Ma. Kim otyapti? Sanmisan? Og'zingni yop. Ma senga. Do'stlar, ichkarida bor. Ko'tingni qil. Bil. Belli. Yine ham ko'rsa. Do'stlar, bu biza bilan hal qildik. Qarorsan. Chuchi, oxirgi gaping. Seni kallang deraza bo'lishidan oldin. Nima deysan oxirgi gaping? Men yashamay o'lar ekan. Ana olib qo'ydim endi. Yashamaydi ekanda. Do'stlar, Do'stlar, endi magazinimizga borib oldidagilarni yo'q qilish kerak. Do'stlar, bular hali bilmaydi. Do'stlar, hali ketdik qorong'ida kallasini buzish kerak. Hozir do'stlar avtomat bilan tepaga chiqib olaylik. Xuddi ninjadek og'zini yopib o'ldirish kerak. Hozir konfiskovать qilamiz hamma narsani. Yo'q, 3 ta izumrud. Do'stlar, mani pulimni o'g'irlayapsanmi? Inasini imsa. Ina hamni ko'rsan. Nima? Hech kim yo'q ekan. Mayli, shunday. Jim, og'zingni yop. Hozir og'zingni yopmasang, sen inangni hamni ko'rsataman. Mana shu pistoletni ko'rasanmi? Ko'raman. Bitta neto движение qilgin, kallang deraza bo'ladi. Tushundingmi? Hop, jim. Shu jim, ko'tingni. To'xta. O'lding. Bo'ldi. Sening oxirgi gaping nima? Yashamay o'layotganda. Ya. Do'stlar, epichni ketish kerak. Giroylar qamoqxonada. Hammaga xayr. Like, podpiska, kommentariylar yozinglar. Kimga yoqqan bo'lsa, bizning videomizni like bosinglar. Hammalarga xayr do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha. Hammalarga.